bismillahir rohmanir rohim sahobalar siyrati mavzusidan darsimiz davom etyapti bugun sanamiz o'n to'qqizinchi fevral ikki ming yigirma uchinchi yil o'tgan darsda rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarni podshohlarga jo'natishlari mavzusiga kelgandik shundan fors podshohi kisroga jo'natishliklari imom buxoriy rivoyat qiladilar ibn abbos roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam maktublarini bir sahobiy bilan kisroga jo'natdilar va unga buyurdilar buni birinchi bahraynning boshlig'iga berishlikka bahrayn boshlig'i esa kisroga berardi ya'ni hozirgidek masalan unaqa katta imperatorlarga yetib bo'lmagan hozir ham endi shunaqa kichkinaga beradi kichkina kattaga beradi mana bu bahrayn hududlari fors imperatoriga tobi edi shuning uchun birinchi bo'lib o'sha bahraynni boshlig'iga berilyapti bahrayn boshlig'i esa forsni kattasiga berishligi kerak keyin fors podshohi maktubni o'qigandan keyin uni yirtib tashladi mayda mayda qilib andi ular kibrlik mutakabbir xususan forsniki o'zi shunaqa yiqilishi kerak bo'lgan podshohlik edi u shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni qarg'adilar o'zlari butkul mayda mayda bo'lib ketishliklarini ularni duobad qildilar shunda abdulloh vah rivoyatida keladi u şey kishi aytadilar ya'ni qissani boshqa ko'rinishini keltirilyapti endi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni minbarda turib sahobalarga aytganlar xutba qilib allohga hamd sanom aytgandan keyin men sizlarni podshohlarga ajamlar podshohlariga jo'natmoqchiman sizlar bani isroil iso ibn maryamga ixtilof qilgandek menga ixtilof qilmanglar ya'ni osiylik qilmaylik qilmanglar muhojirlar aytishdiki yo rasululloh biz sizga hech narsada buyurgan narsangizda va bizni jo'natgan ishingizda ixtilof qilmaymiz itoat qilamiz deyishdi işte. shunda shuja vah roziyallohu anhu kisroga jo'natdilar kisro o'shanda iyvonini ziynatlanishlikni buyurdi kisroni ayvoni bo'lgan haligacha asor aiqalar saqlanib qolgan u yerda uni bir parlament majlisi bo'lgan shu a'zolarini yig'yaptida ya'ni ziynatlab o'zini ko'rsatyapti fors kattalarini u yerga chaqirdi so'ngra shu elchi shuja abnu vahni chaqirdi ya'ni u kishi kisroni oldiga kirganlaridan keyin kisro rasululloh sollallohu alayhi vassallamni maktublarini u kishidan olinishni buyurdi ya'ni kibr qilib yurdagiga aytyaptida qo'lidan maktubni olib kel deyapti ammo sahobiy shujavah roziyallohu anhu yo'q degan uni men o'zim topshirishim kerak senga chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga shuni buyurganlar degan toki hlgi qo'lma qo'l bo'lib yo'q bo'lib ketmasin ya'ni kesiro shunda yaqin kel bunda dedi u kishi yaqinlashgandan keyin maktubni oldida so'ngra kotibini chaqirdi arablarda xiyro degan yurti bor o'sha yerdan kelgan bir kotibi bor arabchani forschaga o'giraydegan o'sha şey o'qib berdi ya'ni maktubda birinchi gap muhammadin in abdullah va rasuli ila kisro azimi faris deb yozilgandi muhammad sallallohu alayhi vasallamni ismi birinchi turibdi maktubda kisro forsning kattasi deb ikkinchi turibdi uning ismi ana shu zahoti boshlagan zahoti ya'ni maktubni rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarini ismlari bilan boshlayaptilarku ana shundan g'azabi chiqib ketdi qichqirib yubordi g'azab qilib maktubni unda hali nima borligini oxirini bilmay turib maydalab tashladi va elchi sahobiy shuja abni vah roziyallohu anhuni chiqarib yuborishlikni buyurdi endi shu yerda to'xtab bir narsaga tanbeh beraylik odam mana shu joydan halok bo'ladi bir gapni oxirigacha eshitmay xulosa qilib oladi birinchi qatorini o'qib olib yoki eshitib olib ana shundan odam halok bo'ladi kibr qiladi hozir o'sha ehtimol davomini o'qiganda ho'p kimni nomini birinchi boshlashlikdan qat'iy nazar shdagi gap muhim lekin ana shunga sabri yetmay kibr qilib meni nomimni birinchi qo'ymabdi o'zini nomini birinchi qo'yibdi deb mana shundan yetib tashlayapti rasulullohni maktubini endi bu ham bitta bahona aslida halok bo'lishi kerak bo'lgan odam lekin olloh shunaqa narsalarni unga taqdir qilib qo'yadi hozirgi kunda odamlar mana shunaqa narsalarda masalan imloviy xatolardan gapiruvchi odamlarni bir gapirish uslubidagi o'ziga yoqmaydigan jihatidan halok bo'ladi ana ha, shunaqa o'zi bitta gapini eshitdim shu bilan yig'ishtirib qo'ydim uni deydi masalan yoki unday qaradim sarlovhasdan o'zi savodsizligini bildim shundan keyin yig'ishtirib qo'ydim deydi ana yani, shu bilan keyin odam halok bo'ladi qancha yaxshilikdan mahrum bo'ladi yani, ana bu ham shunday bo'ldi sahobiyni chiqarib yuborishni buyurdi endi shuabvahbu ko'rgandan keyin uloviga o'tirdilarda ketdilar so'ngra aytdilarki allohga qasam men qanaqa yo'ldan ketishim endi menga qiziq emas modo men rasululloh sallallohu alayhi vasallamni maktubini ado qildim ya'ni endi u qabul qiladimi qabul qilmaydimi haydaydimi meni o'ldiraveradimi emas endi menga deganlarda ishni işte, u kishi bitirdilar ya'ni natijaga mas'ul emaslar keyin u kishi kisroni oldidan ketganlaridan keyin kisroni g'azabi tushdi keyin o'sha ja roziyallohu anhuni u kishiga qaytarib olib kelinishlikka odam jo'natdi u kishi izlandi topilmadilar ketib bo'lgandilar ya'ni hiyro mintaqasigacha u kishini quvib boridilar ortidan lekin u kishi o'zib ketgandilar yetisholmadi ortlaridan bu asli allohni mahrum qilishi u kesroni hidoyatdan olloh ana shunday qilib kibri sabab mahrum qildi keyin shuja roziyallohu anhu nabiy sallallohu alayhi vasallamga kelib bo'lgan voqeani kisroni ishini bu maktublarini maydalab tashlaganligini xabar qilganlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam mazziq kisro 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 o'zini mulkini maydalab tashlayapti deganlar hech rasulullohni maktubini emas maktub maktubni qog'oz u hozirgi kunda mana bunaqa qur'onlarni haqoratlayotganlarga ana shunaqa nazar bilan qarash qə, kerak o'zi chiqib qur'onni yo'qyapti biri kimnidir maydalayapti u o'zini mulkini yoqyapti u o'zini nafsini jahannamga yoqyapti hech qur'on yoqilib qolmaydi yani, undan maydalanib qolmaydi qur'on ollohni kalomi butun dunyodagi qur'onlarni to'plab yoqib ham yonib ketmaydi qur'on qog'oz yonadi xolos to'g'ri endi hurmat qilishga buyurilganmiz lekin yani, bu aslida u kofirlarni ahmoqligidan o'ziga zarar qiladi demoqchimiz rasululloh shunday deyaptilar bu maktubni maydalagan bilan hech narsa o'zgarmaydi o'zini mulkini maydalab tashlabdi deganlar haqiqatda shunday bo'ldi fors shundan keyin yiqilishni işte boshladi sahobalar keyin 'z umar roziyallohu anhui davriga kelib tep tekis qilib tashlashdi fors imperiyasi uni yer yuzidan işte. yo'q qilib yuborishdi oradan o'ttiz yil o'tdi o'tmadi yo'q bo'lib ketdi imperiya bu ham demak bir fal mana bu ovropa yevropa yo'q bo'ladi yaqinda inshaalloh mayli endi davlatlari qaysidir qoladi qaysidir insoflisi bo'lsa mana rasulullohga nisbatan adolat qilganlari ham rumliklar bo'lsa o'shalar qolgan uzoqroq shunga o'xshab qoladi lekin hozir biz bilgan mana bunaqangi yevropa ittifoqi degan bir dinsiz fahsh ustiga qurilgan jamiyat va davlatlar yo'q bo'lib ketishligidan dalil bu chunki o'sha shaxslar qilgan ishni ular himoya qilyapti demak o'sha yevropa ittifoqi o'zi shu narsani istayapti degani bu agar shaxslar qilsa u davlatlar unga himoya bermasa mayli deydi boshqa narsa edi lekin shaxslar qilgan ishni davlat himoya qilishi demak bu davlat tarzida shunaqangi e'tiqodda bular degan ho'p va yana abu sad nisaburiy rivoyat qiladilar sharoful mustafa kitobida zuhriy rivoyatidan abu salmat ibn abdurahmon abdurahmon nafning o'g'li abu salamadan kelgan rasululloh sallallohu alayhi vassallam maktublari kisroga borganda kisro uni o'qidida maydalab tashladi keyin bu ham yetmagandek qarang u yamandagi o'zining volisi bozonga maktub yozdi shu odamni hijozdagi odamni ushlada unga bir ikkita odam jo'nat deyapti hijozdagi odamga baquvvat odamni o'zingn huzuringdan jo'nat shu hijozdagi odamni menga ushlab kelsin ya'ni hijozdagi odam deb rasululloh nazarda tutyapti de hijoz deb makka madina yerlarini aytiladi u yamandagi o'zini hokimiga odam jo'natyapti kisro yaman ham ularga tobiy bo'lgan chunki bozon degan hokimi bor edi yugurdagi xuddiki hozirgi zamonda mana ruslarda chechenistonda o'zimizni yurtlarda yugurtaklari borku ana shunga o'xshab forsliklarda ham bu xalq arablarni ge, ustiga qo'yib qo'ygan yugurdagi bo'lgan u bozon rasulullohni ushlab kelmoqchi endi ikkita baquvvat odam jo'natb menga ushlab kelsin deyaptii keyin bozon o'zining qahramoni abanuhga uni kotibi bo'lgan qahramoni deganda de shu yordamchisi yani o'sha odam jo'natdi endi bu ham endi o'zinig gurdagiga buyuryapti endi bu nimadan dalil qarang mana fors yamandagi yurdagiga yamandagi abanuhga ular arablarni makka madinani qanaqangi darajada arzimas xalqlar mintaqalar deb da hisoblaganidan dalil shu darajadaki yugurdagini yugurdagini deyken, yugurdigini men jo'nataman u ishni işte, hal qilib keladi deydigan darajada pisan qilmagan bular arab yurtlarini lekin o'sha arablar musulmon bo'lib ana u forsni yiqitib tashladi hozir ham shunga o'xshaydi masalan bizni yurtlarni odam hisoblamaydiku ruslar ham g'arb ham lekin ollohni bir siri bo'ladi shunaqa paytlarda ehtimol shu odam hisoblanmay nazariga kelmay yurgan joylaridan musulmonlar yetishib chiqadi shunaqa bo'lyapti bu yerda hozir u yamanga yamanlik esa o'zini bitta qahramoniga odam e, jo'natyapti abanuhga o'sha forsni kattasini maktubini jo'natdi va u bilan birga e bir forslik odam jaddu jamiro deganini jo'natdi ikkita bo'ldida mana bular va bu ikkalasiga maktub berdi maktubni olib borib rasulullohga ko'rsatishlari kerak sallallohu alayhi vasallam ya'ni e, tinchlik bilan o'zizni bilib biz bilan yuring deyishlari kerakda de, yamanga olib ketishlari kerak yamandan keyin u rasulullohni berib yuborish kerak forsga keyin qahramoniga aytdiki o'sha abanuhga sen borib bu odamga qara nima ekan bu odamni ishi o'zi va u bilan gaplashda uni xabarini olib kel menga dedi u ikkalasi yo'lga chiqdi o'sha abanuh bilan jaddu jamiro degan odam keyin toifaga kelishdi birinchi toifada qurayshdan bir kishilarni topishdi tojirlar ulardan rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqida so'rashdi ular aytishdiki ha u odam yasribda deyishdi ya'ni madinada e, de, bu yerda emas deyishgan va bundan ular xursand bo'lib ketishdi qurayshliklar forsliklarni xavfsizlik bo'linmalari islab yuribdida endi bu odamni rasululloh dedi ya'ni shundan ular xursand aytishdiki e mana kisro unga o'zi pistirma tiklabdi sizlar bu odamga kifoyalandinglar endi deyishdi ya'ni quraysh o'zi hech narsa qilaolmay yuribdiku rasululloh allallohu alayhi vasallamni madinada hijrat qilib ketdilar kuchlari yetmayotibdi endi o'ylashganki kisro bel bog'labdi bu kishini ishiga tamom bo'ldi bu odam deb o'ylagan hozir mana bizni ygudak hukumatlar qo'ldan hech narsa kelmayotgan joyda endi katta rusmi g'arbmi biror kishini izidan tushsa endi tamom bo'ldi deb o'ylashadiku shunga o'xshagan voqea bo'lganda endi bu sizlarga kifoyalandinglar sizlar bu odamni ishi bo'yicha deb xursand bo'lib ketishdi keyin u ikkalasi toifadan chiqdilarda madinaga keldilar abu kelib rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan gaplashdi aytdiki kisro bozonga maktub yo'llabdi sizni ushlab kelishlik uchun jo'natdi bizni degan biz bilan keting dedi rasululloh aytdilarki sizlar qaytinglar ertaga kelinglar meni oldimga ertaga gaplashamiz deganlar endi savol tug'iladi nimaga bular shunday savol so'rab o'tiribdi rasululloh sallallohu alayhi vasallam chunki sahobalarni ko'rishgan shunday rasulullohni qo'lidan ushlab olib ketaverishlariga qo'ymaydi sahobalar shuning uchun yaxshilikcha yuring deb iltimos qilib o'zicha yaxshilik bilan olib ketishmoqchi rasulullohni keyin erta tongda rasulullohni oldiga kelishdi shunda rasululloh sallallohu alayhi vassallam ularga xabar qilganlar olloh kisroni o'ldirdi o'sha sizlarni kattaylar ya'ni rasulullohni ushlab kelishga buyruq bergan fors imperatorini halok qildi va unga o'zini o'g'li shervoyni olloh musallat qildi ya'ni inqilob qildi shervoy o'g'li unga u imperator ismi abroveyz is bo'lgan o'g'li shervay unga inqilob qilyapti falon kechada falon oyda shunday bo'ldi deganlar tarixni ham aytib berdilar keyin ular aytishdiki siz nima deyayotganingizni bilyapsizmi biz bozonga shunaqa deb maktub yo'llaylikmi deyishdi işte. ya'ni kesroga inqilob bo'ldi o'g'li keldi taxtga deb aytaylikmi shu gapizni deyaptida rasululloh ha aytinglar dedilar va o'sha bozoniylarga aytinglar yana agar islomga kirsa qo'l ostidagi mulkini unga men beraman deganlar ya'ni forsliklar qanday uni mana o'sha yamanga hokim qilib qo'ygan bo'lsa endi hozir eski podshoh uni hokim qilgan deda yangi podshoh keldi bilib bo'lmaydi ehtimol uni haydab yuborishi mumkin bozonni yangi yugurdak olib kelishligi mumkin oyatda shunaqa bo'ladi ham o'zi taqt o'zgargandan yugurdaklar ham o'zgaradi shuing uchun rasululloh aytayaptilarki bozonga aytinglar agar islomga kirsa qo'l ostidagi mulkni men unga beraman dedilar so'ngra anavi forsdan kelgan yana bir sherigi bor ediku jaddu jamiro degan o'shanga rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir belbog' berdilar u belbog'ni rasulullohga hadya qilinganda unda tilla kumushlar bor edi edini islomga jalb qilishlik uchun ko'nglini olyaptilarda rasululloh shunda u ikkalasi bozorni oldiga qaytib ketishdi shu voqeani o'rganish uchun rostdan inqilob bo'ldimi yo'qmi kesroga borib xabar qilishdi shunda bozon aytganki ollohga qasam bu podshoh odamni gapi emas degan ya'ni bunday qilib inqilobni tarixi bilan aytib berish keyin mulkni beraman deyish biz qaraylikchi gapirgan gapiga dedi keyin hech qancha turmasdan shervoyidan maktub keldi bozonga yangi imperatordan forsdan ya'ni u aytdiki yani. men kisroni o'ldirdim dedi otasini ya'ni kisro laqab men fors uchun g'azab qildim dedi endi hamma taxtga kelgan odam shunaqa deydi xalqim uchun qildim deydi biz o'tgan darslarda aytdikku podshoh xalqim degan paytda nima taxtim degan bo'ladi yani, u ham shunaqa deyapti men xalqim fors uchun otamni o'ldirdim degan chunki u qancha qancha forsning sharaflilarini qonini halolladi u dedi shuning uchun sen ey bozon o'z tarafingdan bo'lgan kishilarga kishilardan men uchun itoatni ol ya'ni o'zing tarafingdagi arablarni hammasini menga bo'ysundirib ber deyapti va kisro senga u sababidan elchi jo'natgan kishini tinch qo'y uni g'azabini qo'zg'ama dedi ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nazarda tutyapti keroq ushlab kelishlik uchun odam jo'natgandiku jo'nattirgan yani ana yani shu otamni odam jo'natgan odami yani rasulullohnitutyapti yani ana shu odamni tinch qo'y teginma unga deyapti yani allohni tadbirini qarang yani mana shu yerda o'sha şey, kofir bo'lsa ham o'sha shervoy rasululloh sollallohu alayhi vasallamni baribir teginishlik bu hozir vaqtmasligini e, arablarni bunaqa qilib qo'zg'ashlik emasligini o'shanga bir ilhom qilgan alloh payg'ambarliklariga ishongani yo'q u lekin hozir endi u odamdan bilan o'or bo'ladigan vaqt emas teginma unga deyapti ba'zan maktubni o'qigandan keyin aytdiki bu odam qasamki jo'natilingan payg'ambar deda islomga kirdi va fors oilasidan Şu, yamanda bo'lganlarning hammasini farzandlari ham islomga kirdi va mana shu bilan keyin o'zi fors imperiyasi yiqilishni boshlagan no, mana o'sha e, tarixida forsni zikr qilinadi abrovays bu hozirgi shervoyni dadasi ya'ni rasulullohni sh ushlab kelmoqchi bo'lgan kisro maktublarini maydalab tashlagan kisro o'g'li uni unaqangi mana shunaqa diktatorligidan o'g'li ham hatto bezor bo'lgan unaqa odam chunki xalqqi diktator bo'lgandan keyin oilasiga ham diktator bo'ladida u i o'g'li o'zidan bezor bo'lib unga askarlar bilan inqilob qilib o'ldirgan endi o'shanda o'g'li unga inqilob qilayotganda u qasrni ichida shovqin suronlarni eshitganda tezda qasriga yugurib kirib o'zini sandig'iga dorilar turadigan joyga bitta dori zaharlik <güzik> dori bo'lgan o'shani ustiga bu jimo uchun foydali dori deb yozib qo'ygan ularni bir biriga qarang qanaqangi makrlik bo'lgan sababi bunday qilganligini o'g'lini o'zidan keyin o'ldirishni istagan bu ham o'g'li juda yam jimoga qiziqadigan shahzoda shervoy joriyalarga to'ymaydigan odam bo'lgan u bilganki jimoga qiziqtiradigan shunaqa dorilarni da ichadi u ana yani, shuning uchun zaharni ustiga jimoga quvvat bo'laydigan dori deb yozib sandig'iga tiqib qo'ygan shervoy kirib otasini o'ldiradi taxtga o'tiradi yani keyin otasini mol mulkini tiklab o'sha dorini topib oladi yani, jimoga quvvat bo'ladigan dori deydida dey de, uni ichadi de. u orada o'sha olti oy o'tgan bo'ladi endi buni ichganga qadar yani, taxtga o'tirgandan keyin olti oy ichida mana shundan zaharlanib o'ladi bu ham shervoyni yani, o'zi ham ana shundan demak bu birinchidan otaga inqilob qilingandan keyin nima bo'lgan taqdirda ham o'g'ilga taxt tatmasligini bir misoli qanaqa sabab bilan bo'lgan taqdirda ham joiz emasda baribir otaga inqilob qilish ikkinchidan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan narsalaring tasdiqlari fors rasulullohni maktubini yirtish bilan o'zini mulkini yirtgandi mana shu bilan odam bo'lmadi bu bular oyoqqa turmadi o'shandan keyin ayollar keldi taxtga rasulullhsalllohu alayhi vsllam o'shanda haligi gaplarni aytganlar ayollarga ishini işte, topshirgan odam baraka topmaydi deganlar shundan keyin baraka topmadi demak kofirlarni ollohga isyoni jur'ati bizni nusratimiz boshlanishi işte, sababi shuning uchun ham sahobalar bir qal'alarni fath qilmoqchi bo'lishsa qiynalib ketishsa ular bir rasulullohni masxara qilib yuborsa deb o'tirishgan Bu rasululloh masxara bo'lishlarini yaxshi ko'rishdan emas o'shanda ular yiqilishni boshlaydi bu ham shunga o'xshagan voqea yana bu dunyo rivoyat qiladilar ibn iishohdan nabiy sallallohu alayhi vassallam abdulloh huzafar roziyallohu anhuni kisroga maktub bilan jo'natdilar kisroni islomga da'vat qildilar u o'qigandan keyin maktublarni yirtib tashladi so'ngra o'zini yamandagi hokimiga maktub yo'lladi bozonga yuqoridagi qissan keltirilgan keyin o'shanda keyin ikkita odam keldi madinaga va bobovay ba, degani bor edi forsdan kelgan ya'ni elchi va aytdiki shahonshoh kisro bozong podshohga maktub jo'natdi unga buyurdi sizni ushlab kelishlik uchun odam jo'natishlikni deb rasulullohga aytdi agar bu gapga javob qilsangiz men siz bilan bir maktub yo'llayman uni oldida sizga foydasi tegadi buni maktubni agar istamasangiz u sizni halok qiladi ya aytmoqchiki bu tinchgina agar ketaman desangiz men bir maktub yo'llab qo'yaman sizga yengilroq jazo beradi hisro meni maktubimni ko'rsa lekin agar qaysarlik qilsangiz halok qilib bo'lsa ham olib ketadi deyapti hozir ham shunaqaku endi tinchgina ketdik o'ziga yaxshi bo'ladi deb o'z shunaqa qiloqq lag'monni iladi ular kofirlar ya'ni bo'lmasam o'ziga qiyin bo'ladi deydi har xil qanaqangi holda baribir sizga qiyin bo'ladi ularni bunaqa gapiga ishonmaslik kerak shuning uchun shunaqa qii rasulullohni ovradi ya'ni aldab olib ketmoqchi bo'lyapti aks holda sizni ham qavmingizni ham halok qiladi va shaharingizni vayron qiladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga aytganlar qaytib ketinglar sizlar men meni oldimga ertaga kelinglar dedilar keyin o'sha qissani davom bo'lgan demak bu hozir boshqa odamlarni rasululloh jo'natganliklari va ular ham boshqa odamlarni jo'natgan deb kelyapti ismlarida zarari yo'q nima bo'lganda ham mana shu qissa hosil bo'lgan sodir bo'lgan yana ibn jalil rivoyatida keladi unda ham rasululloh abdulloh huzafani jo'natganlar kisroga deyiladi unda yozganlar bismillahi rohman rohim min muhammadin rasululloh sallallohu alayhi ila kisro faris rasulullohdan shu fors kattasi kisroga hidoyatga ergashganlarga salomatlik bo'lsin ollohga rasuliga iymon keltirgan la illoh ilahillohu ahtaullai sharikallah muhammad aburasulloh deb guvohlik berganlarga ollohning salomi bo'lsin men seni ollohning davatiga chaqiraman men ollohning rasuliman jamiki insonlarga olloh meni jo'natdi tirik bo'lganlarni ogohlantirishlik uchunedilar va kofirlarga esa so'z haq bo'lsin uchun agar islomga kirsang salomat qolsin agar unamasang majuslar gunohi seni zimmangda deganlar ular majusiyku hamma xalqni gunohi seni bo'yningda chunki odamlar podshohning dinida podshoh kofir bo'lsa kofir bo'ladi o'sha sababchi bo'ladi rasulullohni maktublarini o'qigandan keyin yirtib tashladi aytdiki menga shunaqa deb maktub yozadimi holbuki u meni o'zi qulim bo'lsa xuddiki fir'avn muso alayhissalomga aytgan gap qarang u bani isroilni qulim deb bilardiku muso alayhissalom unga payg'ambar bo'lib keldilar xuddi shunday fors ham arablarni qulim deb bilgan endi shuning uchun kibr qilyapti menga shu qulim bo'lib turib shunaqa maktub yozamin so'ngra kisro bogzomga maktub jo'natdi a aytdik yamanni hokimi keyin qissani davomi yuqoridagidek kelgan o'shanda o'sha uşan ikkita odam rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldiga kelganda soqollari qirilgan mo'ylovlari o'stirilgan bo'lgan ekan qarang xuddi hozirgidek soqolni qirib olib o'zini o'zicha ya'ni madaniyatlik sanab mo'ylov qo'yib yurishgan bo'lgan e'tibor Bu bering rasululloh sollallohu alayhi vasallam soqoli qirilgan mo'ylovliklarni qanaqa qabul qilganlar ba'zi odamlar chunki hozir o'zi biz mo'ylov qo'yishimiz kerak bizni urf odat shunaqa deyaptiku demak bular o'sha qadimdagi zardushtlarni urf odatiga chaqiryapti o'shanda rasululloh mo'ylovlilarga nima deganlar mana ularga rasululloh sallallohu alayhi vasallam qarashni ham yomon ko'rdilar hattoki va aytdilarki holingga voyil bo'lsin sizlarni kim sizlarga ki bunaqa qilishni buyurdi dedilar soqolni qirib mo'ylov qo'yishdi ular aytishdiki robbimiz buyurdi ya'ni kisroni nazarda tutishyapti podshohini rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki ammo meni robbim soqolni o'stirishga mo'ylovni qisqartirishga buyurdi deganlar ularga hatto yuziga ham qaramaganlar keyin chunki soqolini qilib yuradigan odam ayol nazari bilan qaralgan u paytlarda shuning uchun rasululloh ularni yuziga ham qaramaganlar yani mana demak bugun ham mo'ylov qo'yishga buyurayotgan soqolni olishga buyurayotganlar qadimdagi mana shu zardusht majus fos millatiga targ'ib qilayotgan odamlar yana toborani rivoyat qiladi abu bakr roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam kisroga rasululloh maktub jo'natganlaridan keyin kisro yamandagi o'zining hokimi bozomga maktub yo'lladi sen tarafdan bir kishi chiqibdi o'zini payg'ambar deyapti unga ayt bu gapidan to'xtasin aks holda men uni o'ldirib uni yoki qavmini ham o'ldirib olib keladigan odam jo'nataman dedi keyin elchi bozomga keldi e, bozorni elchisi rasulullohga keldi ya'ni va shu gaplarni aytdi rasulloh alallou alayh vasallam turdilardaagar bu narsa men o'zim tarafimdan qilayotgan ishim bo'lganimda edi to'xtardim lekin olloh azi meni jo'natdi deganlar ya'ni gap meni qo'limda bo'lganda edi da'vat qilmaslik men to'xtardim deganlar lekin olloh jo'natdi shuning uchun xohlaydilarmi xohlamaydilarmi da'vat qilishga buyurilganlar shunda elchi sunda elchirasulullohni turganda rasululloh salllohu alayhi vasallamga ytdilarki robbim kisroni o'ldirdi bugundan keyin kisro yo'q endi dedilar va qaysarni o'ldirdi bugundan keyin qaysar ham yo'q qaysar endi fors rumliklarnu keyin ki. shu gaplarni rasulullohni u elchi o'sha soat o'sha kunda gapirgan gaplarini oyi kuni bilan bag'zomga jo'natdi keyin bag'zomga qaytib keldi haqiqatdan kisro o'shanda o'lgandi qaysar ham o'ldirilgandi endi bu yerda qaysar o'ldirilgandi debdi bu yerda asli qaysar keyinchalik u halok bo'lgan lekin endi bu roviylar ehtimol takashtiror aslida qaysar emas o'sha kisro o'ldirilgan bo'lganani ho'p keyingisi yana ba'zilar rivoyat qiladi yana diail kalbi roziyallohu anhuda rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni qaysarga maktub bilan jo'natdilar bu os rum va shuni oxirida keladi forsga maktub jo'natganlari yana qissasi diya nabiy sallallohu alayhi vassallamni oldiga kelgan shunda rasulullohni oldida kisroni o'sha elchilari şey, o'tirgandi yamandan kelgan odamlar ular keyin yamandakiga forsliklar maktub jo'natgandi shu odamni sen o'zing yering tarafidan chiqqan odam payg'ambarni deyapti yani. yo to'xtatasan u diniga chaqiryapti kan odamlarni yoki jizya to'laysan yoki men seni o'ldiraman dedi yoki falonday qilaman deb xullas tadid qildi keyin shundan keyin o'sha yamanlik hokim rasululloh sollallohu alayhi vassallamga maktub jo'natdi e, va yigirma beshta odam jo'natdi o'shalarni rasululloh sallallohu alayhi vassallamni oldida ko'rdilar ularni elchisi maktubni o'qigandan keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallm o' beh un ulri tashlab qo'ydilar 15 tüken, ge, sallam, kurgen, iler, yani, ge. o'n besh kun o'tgandan keyin ularni oldiga ular rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldiga chiqishdi rasululloh ularni ko'rgandan keyin chaqirdilarda sohibinglarga boringlar dedilar ya'ni o'sha bozonga unga aytinglar robbim uning robbisini shu kecha o'ldirdi dedilar kesroni ya'ni ular ketdilar borib sonoga borib rasululloh salllohu alayhi vasallam qilgan ishni işte, xabar qildilar va u aytdiki bozon shu kechani sizlar hisobga olib qo'yinglar dedi ko'ramiz qani rostdan o'sha kecha o'ldirilganmi yo'qmi kesib deb surishtirdi keyin elchilarga aytdiki sizlar u odamni qanaqa holda ko'rdinglar dedi sifatlab beringlar deyapti ya'ni rasulullohni ular aytishdiki biz undanda xotirjam podshoh ko'rmaganmiz odamlarni ichida yuradi hech narsadan qo'rqmaydi hokisor bo'lib yuradi qo'riqlanmaydi ham va odamlar uni oldida ovozini ham ko'tarmaydi endi ular rasulullohni podshohlikka ular bilgani shuda endi va xotirjam yuradigan podshoh lekin deyapti chunki odatda podshohlar xavotirlanib yuradi ya'ni birov o'ldirib ketishidan qo'rqib boshqa rasululloh lekin xotirjam yurganlar hech narsadan qo'rqmasdan yuradilar va mutabazzil bo'lib yurardilar ya'ni juda odamlarga aralashib sodda bo'lib yurganlar dabdabasiz ya'ni hech qanday qo'rqiqchilarsiz va odamlar lekin rasulullohni hurmat qilgan hech kim u kishini oldida ogvozini ko'tarmasdi keyin o'shanda xabar keldi ularga kisro haqiqatdan o'sha kecha o'ldirilganligi keyin o'shanda haligi bozom islomga kirgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga qo'l ostidagi yerlarni qoldirganlar mana bu ham bir sunnat islomga kirgan odamga unu uni taxtini undan qaytib olmaslik kerak aks holda u dindan qaytib ketishi mumkin endi ular baribir zaifku rasululloh raulloh alayhi vasallam shuning uchun unga qo'l ostingdagi mintaqaga to'liq shariatni tadbiq qilasan deb buyurmaganlar xuddiki najoshiyga buyurmaganlaridek chunki qo'ldan kelmaydi o'zi islomga kirgan ammo to'liq uni qo'l ostidagilar islomga kirmagan keyingisi rasululloh sollallohu alayhi vasallam iskandariyo podshohi muqovqiga maktub jo'natishiklari ya'ni misr podshohi patşahı iskandaryo podshohi degan bayhaqiy rivoyat qiladilar abdulloh ibn abdulqoriy roziyallohu anhuan rasululloh sollallohu alayhi vasallam abu balta roziyallohu anhuni iskandariya hokimi muqovqisga jo'natdilar u kishi rasululloh sallallohu alayhi vasallam maktublarini unga olib bordi u maktubni o'pib hurmat qilib xotibni ham hurmat qildi va yaxshi mehmon qildi va keyin nabiy sollallohu alayhi vasallamga qaytarib oldi qaytarib ya'ni va rasulullohga xotib bilan hadyalar jo'natdi bir kiyim va bir hajir egarlangan hajir va ikkita joriya jo'natdi o'sha ikkita joriyani biri ummu ibrohim edi rasulullohni o'g'illari ibrohimni onasi keyinchalik tug'ilgan o'g'illari ya'ni moriya qiyashammo boshqa yana bitta joriya bor edi uni sirin deb nomlashgan uni rasululloh sollallohu alayhi vasallam muhammad ibn qays abdi roziyallohu anhuga berganlar boshqa bir oyatda sobitga berganlar deyiladi yani, zarari yo'q ba'zia aytadi uchta joriya bo'lgan deydi bitta i̇şte, yani shu moriyani o'zlariga olganlar birini muhammad muhammadqaga birini hason roziyallohu anhuga berganlar muhim hurmat qildi lekin mana rasululloh sallallohu alayhi vasallamni maktublarini elchilarini ammo islomga kirmadi baribir ho'p endi misrliklar shuning uchun rasululloh sallallohu alayhi vasallamni mana bizni o'sha kofir podshohimiz ham hurmat qilib kutib olgan deb faxrlanadi shuning uchun va ibrohimni ulardan ketgan moriya tuqqanligi uchun va o'zi rasululloh sollallohu alayhi vasallam kimni naslidan o'zi hojarni naslidanlar hojar qayerdan kelib qolgan ibrohim alayhissalomga misr podshohi bergan bo'lgan uniham shuning uchun o'zi rasululloh bizdan deydi misrliklar hojar ona tomondan ya'ni va keyin o'g'illari ibrohimni onasi yani, ham rasulullohni cho'ralari u ham misrdan bo'lgan n zaifb bo'lsa ham vivoyatlarda keladi misrni fath qilsanglar misr ahliga yaxshi muomalada bo'linglar deb buyurganlar rasululloh sallallohu alayhi vassallam chunki ular birinchidan rasulullohi ona tomonidan qarindoshlari ikkinchidan podshohlari ularga rasulullohga ya'ni yaxshi muomalada bo'lgan sahobalar shunday qilgan ham misrda fath qilgan yaxshi muomalada bo'lishgan hatto hattokaga teginishmagan haligacha o'shandan beri davom etib kelyapti misrda demak yaxshilik qilgin yaxshilik qilinadi va yanda bayhaqi rivoyat qiladi xotin abbaltar roziyallohu anhudan e, meni rasululloh sollallohu alayhi vasallam iskandarya podshohi muqovqisga jo'natdilar men rasulullohni maktublarini olib keldim u meni manziliga tushirdi men u bilan turdim so'ngra meni menga maktub jo'natdi meni ya'ni yig'ilishga chaqirdi u o'zining patriarxlarini yig'gan nasroniy bo'lgan ular ya'ni xullas jamoatni ichida taklif qilganda jamoatni ichida ayt bu aytayotgan narsalaringni deb xotima baltni shunga chaqirdi va aytdiki men sendan bir gap so'rayman <laughs> mendan u uni tushunishingni istayman dedi men ho'p dedim u aytdiki menga o'sha sohibing haqida xabar <laughs> qil u payg'ambar <laughs> emasmi dedi men payg'ambar <laughs> u kishi allohning rasuli dedim va aytdiki e, nimaga unda payg'ambar bo'lsa shuncha paytdan beri qavmiga duo qilmadi qavmi hatto uni yurtidan chiqarib yuboribdiku boshqa joyga ya'ni payg'ambar odamni endi aytmoqchiki bitta duosi bilan hal bo'lib ketishi kerakku u qavmni ishi u qavm shuncha qiynab yotibdikan bu payg'ambaringni nimaga hech bu payg'ambaring o'zini uzunlu o'zi himoya qilib ollohdan yordam so'ramayapti qavmiga qarshi nimaga olloh yordam bermayapti qavmiga qarshi payg'ambarga deyapti endi rasululloh sallallohu alayhi vasallam elchilarni zakisini tanlaganlar <laughs> xotim abbalta roziyallohu anhu shunda aytganlarki iso ibn maryam ya'ni ular payg'ambar kerak bo'lsa allohni o'g'li deb biladi ular u kishini ham sizlar ollohni elchisi deb bilasizlarmi dedilar ha deyishdi u kih aytdilarki nimaga unda u kishini ham qavmi ushlashgan va xochga osmoqchi bo'lishgan endi ularni gapi bo'yicha osgan ham qavi unda u kishi duo qilibbormaganlar olloh ularni halok qilishini so'rab hatto olloh o'zi dunyo osmoniga ko'tarib ketdi u kishini demak o'ziniki bilan urdilar qarang o'zini gapidan u kishi iso alayhissalomni qavmiga duo qilmaganlaru qarg'ab nimagaend rasululloh shunday qilishliklarni talab qilyapti shunda mu o'ylanib turib anta hakim dedi anta hakim hakim indi sen hakimning huzuridan kelgan hakim odam ekansan sen degan hikmatli odam ekansan deydi ana shuning uchun aytamiz haligi ulamolar gapini aytdiki uch narsa egasiga dalolat qilib turadi shulardan biri elchi jo'natuvchisiga dalolat qilib turadi bir beparosat odamni elchi qilib jo'natgan odam beparosat bo'ladi o'zi biana shunday hakim odamni jo'natgan odam o'zi hakim bo'ladi ana shuning uchun buni mün tushundida elchiga qarab jo'natuvchisiga dalil olyapti elchi hakimmi demak hakimdan kelgan anta hakim ja yani. amen andi hakim deyapti mana bu hadyalarni ol dedi men sen bilan bularni o'sha muhammadga jo'nataman dedi sallallohu alayhi vasallam va sen bilan men baziriqolarni jo'nataman bular qo'riqchilar ya'ni endi himoya qilib seni madinagacha eltib qo'yishadi deyapti seni omonlik yurtingacha ular olib borib qo'yadi va rasululloh sollallohu alayhi vasallamga uchta joriya hadya qildi mana deb kelyapti shularni biri ummu ibrohim edi rasululloh sallallohu alayhi vasallamn o'g'illarining onasi va yana biri joriyani rasululloh sallallohu alayhi vasallam alayhivassallam berdilar va keyin rasulullohga bir o'zlarining ular tuhfalaridan tuhfalar jo'natdilar ya'ni sovg'a salomlardan lekin mana bu ham islomni qabul qilmadi o'zi shu bitta muoqis bo'lgan rasululloh salllohualayhi vasallam maktub jo'natganlar unga lekin islomni qabul qilmagani bilan yaxshi muomala qildi eni keyingisi najron ahliga maktub jo'natishlari najron mintaqasi arablarni saudiya yarim orolini sharqiy tomonidan makkadan ya'ni sharqiy tarafga qarab yurgandagi joy haligacha shunaqangi nom najro mintaqasi deb nomlanadi janubi sharqiy mintaqasida u paytlarda najro mintaqasida nasorolar yashagan bayhaqi rivoyat qiladi yunus ibni bukeyrdan u kishi salamat ibn abdu abduyasudan otasidan u bobosidan rivoyat qiladi nasroniy bo'lgan xullas bu kishi keyin islomga kirganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam najron ahliga maktub yozdilar tosin sulaymon tushishligidan avval ya'ni naml surasi tushishligidan avval bu nimaga aytyapti endi desangiz maktubda rasululloh salllohu alayhi vasallam qarang qanaqa boshlaganlar bismillahi ibrohim va ishoq va yaqub deb boshladilar maktubni ibrohim ishoq va yaqubning ilohining ismi bilan deb ho'p bu dalilki o'shanda hali bismillahi rohmanir rohiym oyati tushmagandi bismillah rohmanir rohim qaysi oyatda keldi o'zi qur'onda naml surasida sulaymon alayhissalomni yani, qissasida kelgan o'ttizinchi oyatida innahu min sulaymon inau bismillahi rohmanir rohim bilqiski maktubni shunaqa deb jo'natganlar sulaymon alayhissalom ana shundan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam maktubni shu sulaymon alayhissalom kabi bismillahi rohmanir rohim deb jo'nata de boshlaganlar ammo undan avval bismi ibrohim va ishoq va yaqub deb jo'natdilar hozir e, rasululloh najron ahliga maktub yo'llaganlarida hali unda o'sha tosiyn sulaymon ya'ni naml surasi tushmagandi deyayotganining sababi mana shu ya'ni bismillah rohmani rohim oyati tushmagandi hali demoqchi shuning uchun bismili ibrohim bismillah ibrohim va bismi ishaq va yaqub deb maktub yozdilar eni muhammadin rasululloh sallallohu alayhi vasallam ila najron va ahli najron payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan najron usquflari ya'ni shu episkoplari va najron ahliga maktub dedilar ya'ni usquflari ularni shu nasorolarni dindor kattakonlari silmun antum sizlar tinchlikka chaqiraman sizlarni dedilar ya'ni islomga kiringlar salomat qolasizlar degani men sizlarga ibrohim ishoq yaqubning ilohini madh etaman ammobad men sizlarni ollohga ibodat qilishga chaqiraman bandalarga ibodat qilishdan chiqinglar men sizlarni bandalarni valiy tutishdan ollohni valiy tutishga chaqiraman agar unamasanglar jizya beringlar agar unamasanglar urush e'lon qilibsizlar vassalom dedilar keyin maktub episkoplarga kelgandan keyin ularga o'qib berishdi qo'rqib ketdi ular va qaltirashdi işte. qattiq xavotirlanishdi işte. najron ahlidan bir kishiga maktub jo'natishdi işte. shuraybi ibn vadaa degan odamga yani. u hamadon mintaqasidan edi biror bir, bir muammo tushsa undan avval hech kim uni hal qilmasdi na ayhamlar na sayyidlar na oqiblar bular nasoralarni kattakonlar ayhom sayid oqib degan e, bir e, mansab egalari bo'lgan xullas mana bu jo'natilingan xamidondagi odamdan avval hech kim bir qaror bermas ekanda bu kattasi bo'lgan ularni shundan so'rashyapti şey nima qilaylik deb keyin o'sha episkoplar rasulullohni maklublarini o'sha shurayxbilga berishdi kattakonlariga u o'qidi keyin episkoplar aytganki ey abu maryam o'sha shuraybik nima deysiz dedi aytdiki <laughs> sizlar bilasizlar olloh ibrohimning zurriyoti ismoilda nimalarni va'da qilganligini undan ham payg'ambar chiqishni va'da qilgandiku kim biladi ehtimol u o'sha dedi olloh ismoil zurriyotida va'da qilgan payg'ambar meni payg'ambarlar haqida hech rayim yo'q dedi agar dunyo ishlaridan bo'lganda edi men sizlarga bunda bir rayimni ishora qilardim istihod qilardim ammo payg'ambarlik masalasini men tushunmayman keyin haligi episkop aytganki unda siz chetda turing o'tiring dedi shura chetga o'tdida bir chetda turganda u episkop najron ahlidan bir kishiga maktub jo'natdi abdulloh shray ya'ni bu ximiyar shahridan edi asbah degan mintaqadan u endi diniy narsalarni tushunadigan odam bo'lgan maktubni unga o'qitdi va bundagi fikrini so'radi u ham shuraybildi fikridaga javob berdi keyin usquf aytganki ke siz ham chetda turing dedi keyin bu ham chetda turdi abdulloh keyin usquf najron ahlidan jabbor ibn fayz degan odamga maktub jo'natdi bu banu haris ibn kab qabilasidan banul hammos qabilasining bir bo'lagi unga maktubni o'qitdi u keyin e, u rasululloh haqida uni fikrini so'radi u ham yuqoridagi shurah beldi va abdullohni fikridaga javob berdi osqov unga ham siz ham chetda turing dedida de. keyin ulardan hammalarining fikri bu gapni ular bir o'rtada mashvurat qilishga kelishishdi buyurdi qo'ng'iroq chalinishligini qo'ng'iroq chalindi olovlar yoqilishligini buyurdi olovlar yoqildi ya'ni butun hammani yig'yapti o'rtaga va cherkovlarda musuhlar kiyildi ya'ni bu haligi ki rohiblar kiyadigan yani kiyimlari yani shunaqa qilib yig'ilishyaptida va hamma yig'ildi vodiy ahli pasti ham tepasi ham jam bo'ldi tez ulov minaydigan odamga bir kunlik masofa edi ya'ni shuncha odam yig'ildi demoqchi u yerda chunki yetmish uchta qishloq bor edi ediapti va bir yuz yigirma mingta jangchi bor edi keyin hammaga rasululloh sallallohu alayhi vasallamni maktubi o'qib berildi odamlardan rasululloh haqida fikrlarini so'rashdi işte. o'shanda ularni fikrlarining fikri jamlandi shurahbi ibn vado al hamdoniy va abdulloh shurabil asbohiy va jabbor ib fozl harisiyni ular <laughs> jo'natishliklarini so'rashdi <laughs> rasulullohni oldiga ya'ni borib ular <laughs> ko'rib <laughs> kelsin rasululloh alayhi xabarini bu odamlar madinaga kelishdi safar kiyimlarini yechib o'zlarini chiroyli xullalarini kiyishdi o'zlarini ko'rsatishyapti hulla endi uzun bir yaktakka choponga o'xshagan kiyim uni ular sudrab yurardi va tilla uzuklarini taqishdi keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldiga mana shu shaklda keldilar rasulullohga ke salom berishsa rasululloh ularga alik ham olmadilar va kuni bo'yi rasulullohni gaplariga o'zlarini ko'ndanang qilishdi ya'ni rasulullohnga o'zlarini ko'rsatmoqchi bo'lishyapti ammo rasululloh alayhi vsallom ularga gapirmasdilar ustilarida shu choponlari borligidan pai kiyimlar bo'lgan va tilla taqinchoqlari borligidan keyin ular usmon afon va abdurahmon af roziyallohu anhularni oldiga bordilarda e, ularni tanirdilar eskidan muhojirlarni bir ichida turganedi ular va ansorlarni oldida aytishdiki xullas ey usmon ey abdurahmon payg'ambarilar bizga maktub yozibdi a biz uni maktubini deb shu yerga javob qilib keldik kelsak salom bersak salomimizga haligi ham olmayapti bu odam degan va gapirsin deb o'zimizni ko'ndaling qilsang kuni bo'yi bizga gapirmayapti ham bizni charchatdiku bu bizni gapirishlik biz unga gapirishligimizni ya'ni bizga gapirishligini kutib biz charchab ketdik deyishdi sizlarni fikringlar nima nima deylik biz nima qilaylik payg'ambarlar bizga gapirishligi uchun qaytib ketaylikmi deyishdi shunda u ikkalarilari ya'ni usmon bilan abdurahmon ali roziyallohu anhuga aytishdiki u kishi ham bir chetda turganda ey abul hasan nima deysan sen bularga nima qilishsin dedi ali roziyallohu anhu usmon bilan abdurahmon ahuga aytdilarki men o'ylaymanki bular birinchidan ustlaridagi kiyimlarini yechishsin pd kiyib olgan kiyimlarini vaan taqib olgan tilla taqinchoqlari uzuklarini yechishsin oddiy safar liboslarini kiyishsinda keyin borishsin rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldlariga rasululloh mana shu uchun ularga gapirmyaptilar deganlar mana shu yerda bir hikmat o'zicha dabdabasi bilan bir odamni lol qoldiraman degan odamlarni burniga ishqab uni ayni o'sha dabdabasini sindirish kerak o'shangacha yo'qotmaguncha gapirmaslik kerak bular hozir shunaqa qilib o'zicha rasulullohni lol qoldiraman deb o'ylaganda kiyimlari bilan tillalari bilan rasululloh bo'lsa qaramaganlar salomiga halig ham olmaganlar o'zi da'vat haqligi alomati mana shundan boshlanadi masalan bir mulla yoki da'vatchi degan odam mana shunaqangi kattakonlarni malisiga borib olib hamma narsasiga og'zi ochilaversa o'zi bu degani mana bu soxta mulla degani soxta shayx degani shuning uchun rasululloh mana shundan o'zi ular haq payg'ambar ekanliklarini bilsinlar uchun bu narsalarga ge qaramaganlar salom hamga alig ham olmaganlar ali roziyallohu anhu tushundilar mana shuni keyin ular shunday qildilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga borib salom berishgandi salomiga haligi oldilar so'ngra aytdilarki meni haq bilan jo'natgan zotga qasamki sizlar birinchi marta kelganinglarda iblis sizlar bilan birga dedilar yoki e ular bilan birga dedilar ular birinchi kelgan paytda e demak mana bu narsalar iblisdan kiyim kechak ki latta putta bilan odamlarni chalg'itish o'ziga qaratish so'ngra ulardan so'radilar savollar ular rasulullohdan savollar so'rashdi ko'p savollar bo'ldi oxiri aytishganki isoga nima deysiz shunda e, rasululloh aytdilar ular aytishdiki ya'ni birinchi biz chunki qavmimizga qaytib boramiz ular nasoro agar siz payg'ambar bo'lsangiz iso haqida bir gap gapirishingiz kerak bu bizga quvonchlik bo'lardi deyishdi shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar menda hozir iso haqida biror narsa yo'q ilm dedilar sizlar shu yerda turinglar keyin men sizlarga robbim iso haqida aytgan gaplarni aytib beraman dedilar erta tongda keyin olloh az oyat tushirdi

isoning misoli olloh nazdida odamni misolidek yaratilishlari ya'ni olloh uni tuproqdan yaratib bo'l degan bo'lgan haq robbingizdan keldi shubha qiluvchilardan bo'lmang shundan keyin ham u haqida kim siz bilan tortishsa sizga shu ilm kelgandan keyin ki ham o'shalarga ki ayting kelinglar farzandlarimizni va farzandinlarni chaqiraylik ayollarimizni ayollaringni chaqiraylik va o'zimizni chaqiraylik so'ngra yolvorib mubohala qilaylik va yolg'onchilarga allohning la'zatini so'raylik qarg'aylik yana yolg'onchilarni deyishganda de, bunga iqror bo'lishni istamadilar endi bu yerda mana bitta foyda avvalar ham aytgan odamni odam bilan sinash botil ahlini alomati bu nima degani falonchiga nima deysan deb sinash kimdan eshitsangiz bilingki mana shu botil ahlini alomati haq ahli hech qachon palonchaga nima deysan deb savoldan boshlamaydi havorijlarni ham ko'rasiz palonchaga nima deysan kofir deysanmi musulmon deysanmi deb sizni iymoningizni sinaydi murjya saroy ham shunaqa palonchani işte eshitasanmi yo'qmi deb boshlaydi birinchi savol eshitaman desangiz vahobiy ekansan deydi ana botil ahlini alomati kelib isoga nima deysiz deyishyapti payg'ambar asli bilgan ul payg'ambar deydilar lekin ularni maqsadi yo'q batafsil shu ikr ikirgacha shuni ya'ni olloh mana ya shunda oyat tushirdi ana allohni nazdida odamdek gap oddiy odam iso alayhissalom yai ilohmas e, agar shundan keyin ham ko'nishmasa kelinglar la'natlashaylik kim yolg'on aytayotgan bo'lsa ollohni la'nati bo'lsin farzandlarimizga ham ursin bolalarimiz ayollarimizga ham ursin chaqiring desa ular unamayapti haq bo'lsa nimaga qochadi undan qo'rqadi haq odam qarg'ishdan qo'rqmaydi hech qachon keyin tong bo'lgandan keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga xabarni xabar qilganlaridan keyin hasan husayn roziyallohu anhularni bir kiyimga o'rab v fotima roziyallohu anhuni ham olib keldilar rasululloh orqalariga qo'yib la'atlashgani keldilar sizlar ham olib kelinglar ayolinglar bolalaringlar deganlarda va o'sha kunda rasululloh sallallohu alayhi vasaamni bir nechta ayollari bor edi n hammasini olib kelganlar shunda shuraybil sohiblariga sheriklariga aytganki haligi nasorolar bilan endi sizlar bilyapsizlar vodiy yuqorisiyu pasti jamlandi va qachon vodiy yuqorisiyu pasti jamlansa meni fikrimsiz ish qilmaydigan odamman men deyapti ya'ni u shunaqa odam ediki bu sifatida aytdik vodiy butun vodiy jamlanib bu odamni fikrisiz ish qilmagan va men allohga qasamki og'ir ishni ko'ryapman men degan ya'ni la'natlashmaylik deganda agar bu odam payg'ambar qilib jo'natilingan bo'lsa va biz uni ko'ziga cho'p tiqaydigan birinchi arablar bo'lyapmiz unga ishini rad qilayotganlarning birinchisi bo'lyapmiz uni e, ko'ksida bizdan hech g'ashlik ketmay qoladi keyin va asxoblarining ko'ksida ham bizga nisbatan g'ashlik ketmay qoladi bizni bular musibatlaydi keyin bir ofat bilan ya'ni aytmoqchiki birinchi bo'lib biz dushmanlik qilayotgan bo'lib qolamiz hozir qarshi qilsak bu odamga uni ham ni ashoblarini ham ko'nglidan g'ashlik ketmaydi keyin bizga nisbatan men ularga arablarning eng qo'shnisi yaqiniman agar bu odam jo'natilingan payg'ambar bo'lsa hozir u bilan la'natlashsak yer yuzida keyin bizdan bir dona tukam tirnoq ham qolmaydi ya'ni o'zimiz ham hayvonlarimiz ham hamma narsamiz halok bo'lib ketamiz degan tukam tirnoq ham qolmaydigan tirikjon qolmaydi shunda ikkita sherigi aytishdiki unda nima qilishlikni fikr bildirasan u aytdiki men o'ylaymanki hakam qilaylik bir oyatda kelgan shu u bilan gaplashaylik deb kelgan ya'ni tushuntiraylik unga birdaniga biz qaror berolmaymiz deb muhlat olaylik men ko'ryapmanki bu odam zulm bilan hukm qiladigan odam emas degan ular aytishdiki seni shu fikringni senga havola qilamiz unda deyishdi keyin shu rahbel rasululloh sallallohu alayhi vasallamga uchrashdi aytdiki men yaxshilikni ko'ryapman bu la'natlashlikdan bir yaxshi fikrim bor degan yani. nima u dedilar rasululloh u aytdiki shu e, kechqurungacha bugun bizga hukm qiling kechqurunz bo'lsa yoki tonggacha nimani hukm qilsangiz bizni haqqimizda o'sha joiz deb bilamiz dedi rasululloh sallallohu alayhi vassallam aytdilarki ehtimol seni ortingda keyin senga tana qilaydiganlar birortasi bordir dedilar ya'ni hozir men senga bir hukm qilsam keyin seni hukmingga bo'ysunmaydiganlar chiqib qolar ortingdan senga buni tana qiladiganlar ya'ni shu odamni gapiga kirib hukmini so'rab keldingmi deb senga keyin orqangdagilar bo'ysunmasachi deyaptilarda u aytdiki mana bu ikki sohibimdan so'rang sizga aytishadi dedi vodiy ahli meni fikrimsiz ish qilmaydi shu shuahbeli fikridan kelib chiqibgina ish qiladi dedi shundan keyin rasulloh sallallohu alayhi vassallam qaytib ketdilar ya'ni ular ula bilan landlashmadilar ertasi kun bo'lganda keyin rasulullohni oldiga kelishdi rasul ularga maktub yozib berdilar o'sha najronga olib borib ko'rsatishadi b yani bismillahi rohmanir rohim mana bu payg'ambar muhammad rasululloh sallallohu alayhi vasallam najron ahliga yozgan maktubi agar ularga rasulullohni hukmi ijro bo'layotgan bo'lsa har bir mevalardan va sariq va oqlardan ya'ni tilla kumushlardan va qoralardan ya'ni boshqa pul birliklaridan va qullardan oshiqchasidan ularga soliq olinadi ya'ni va ularga hammasini shuni tark qilyaptilar evaziga ikki mingta hulla berishliklariga hulla kiym fikul rajab har rajab oyida mingta hulla berishadi va har safar oyida mingta hulla berishadi shunaqa ya'ni soliq soldilar xullas ularni bo'yniga keyin qolgan shartlarni zikr qilingan butairkarda boshqa rivoyatlarda keyin bido nhoya kitobida keltirganlar keyin o'shanda yan rivoyatda keladi abu sufyonibn harb va g'oylanib amir va malik ibn avf aqrob ib habil hanzali mug'iralar shunda guvohlik berishgan ular rasululloh sallallohu alayhi vasallamni maktublarini olishgan keyin najronga olib borishdi o'shanda haligi episkoplardan birini ona bir akasi bo'lgan ekan va uni bashir deb nomlanardi bashir ibn moviya kunyasi abualqa elchi rasululloh sallallohu alayhi vasallam maktubini episkopga bergan uni o'qiyotgan paytda abu alqama ham yonida turgandi ular ikkalasi birga ketishayotgandi shunda bashirni tuyasi yiqitib yuboradi xullas yani bashir keyin tuyasini qarg'aydi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni kun yalamasdan ya'ni tuyasi qilganiga rasululloh salllohu alayhi vasallamni ham qo'shib hey seni ham o'sha payg'ambarni ham deb qarg'aydi shunda yonidagi haligi nasroniy episkop aytadiki ollohga qasam sen payg'ambarni qarg'ading deydi bashira aytadiki shaksiz ollohga qasam men bu tuyani egarini yechmayman to o'sha rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldiga bormaganimcha deydi keyin haligi tuya qaytib ketgisi kelmayaptida xullas qoqilyapti keyin u tuyani ham payg'ambarimizni ham qarg'asa sherigi aytyaptiki sen payg'ambarni qarg'absan qarg'ama degan shu gapdan ta'sirlanadi o'zi ham keyin qaytib ketyapti yani rasululloh sallallohu alayhi v oldiga sherigi o'shanda haligi episkop bu bashirga aytdiki bashir ya'ni haligi rasululloh sollallohu alayhi vassallamni tuyasiga qo'shib u qarg'a borgan paytda payg'ambarni qarg'ama dediku episkop ya'ni keyin bashir shundan ta'sirlangandek bo'lib tuyasini burib rasululloh sollallohu alayhi vassallamni oldiga qaytmoqchi bo'layotganda u episkopni o'zi keyin bundan bashirni qaytaryapti aytdiki men senga bu gapni aytganim sababi arablarga meni nomimdan shunday narsa yetishini istamadimki biz go'yoki bu odamni haqqini olib qo'yibmiz deyilishidan qo'rqyapman men yoki uning ovoziga ergashib ketibdi rozi bo'lib deyilishidan qo'rqyapman yoki arablar majbur bo'lmagan narsaga biz majbur bo'libmiz deyilishidan qo'rqyapman holbuki biz ularning eng azizimiz va hovlisi eng jami ya'ni odami eng ko'pimiz dedi ya'ni u episkop payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni payg'ambar deb tan olib qo'ydida hozir o bashirga endi aytyaptiki shu gapidan tonvorib yani men bu odamni payg'ambar deb tan olganimni sababi shunchaki til uchida aytmoqchiman demoqchi ya'ni biz nomimizdan arablarga shunaqa gap yetib bormasin bu odamni haqqini yebdi ya'ni tan ta olmabdi degan yani. yoki arablar hali hech kim ergashmasdan bular ergashib ketibdi shuncha jamoati ko'p bo'la turib odamlari aziz bo'la turib ergashib ketibdi degan gapni de, yetishini men xohlamayapman shuning uchun senga men payg'ambar deb gapirdim bu odamni aslida haqiqiy payg'ambar demoqchi emasman deb bashirni de fikridan qaytarmoqchi bo'lyapti u episkop ammo bashir unga aytdiki yo'q allohga qasam men seni bu boshingdan chiqqan gapga hech qachon qabul qilib rozi bo'lmayman dedi va tuyasini burib rasululloh alayhi vasalni yani. oldiga kelib iymon keltiradi ho'p keyin bu yerda hozir bashira roziyallohu anhuni e, seni boshingdan chiqqan gapga men qabul qilmayman deganni ma'nosi ya'ni u man yani, boshidan hiyla chiqdi uni payg'ambarimizdan qaytarmoqchi bo'lyapti ni asli payg'ambarliglarini lekin u episkop bilardi uni u qalbidan chiqib ketgan gap di bu boshidan chiqqan gap esa hiyla bo'lib chiqyapti bashir shuni ajratib aytyaptilarki sen o'zi birinchi gapingni to'g'ri aytganding qalbingdan chiqdi bu payg'ambarligini bu odamni bilasan deyapti lekin endi ikkinchi gaping ya'ni bahonang yo'q men buni payg'ambar demoqchiemasedim arablarga bizdan unaqa gap yetib bormasin deb bahonalar qilganing bu boshingdan chiqqan hiyla men bu gapingga qabul qilib ergashmayman deb xullas episkopni gapiga kirmay bashir qaytdi rasululloh salll alayhi vasallamni oldiga keyin bashir tuyasini burib qaytib ketganini ko'rgan episkop uni orqasidan she'r aytib afsus qilib qoldi bu she'rini ya'ni maqsadi tuyasini burib ketdi nasoralar diniga xilof qilib deb bashirni de, ya'ni islomga kirimoqchi bo'lib ketayotganligidan u afsus qilib qoldi episkop keyin bashir kelib rasululloh salllohu alayhi vslni oldiga isloga kirdi maqsad bu yerdan bitta foyda chiqyapti ba'zan odam qalbidan e, chiqqan haqni miyasi bilan inkor qilib qo'yar ekan n episkopni qalbidan o'zi haq chiqdi birinchi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni payg'ambar deb tan oldi bashir u kishini rasulullohni ya'ni haqoratlaganda payg'ambarni haqorat qo'yyapsan deb ogohlantirdi o'zi lekin endi bashir islomga kirib ketishligini ko'rib qo'rqib ketdida bundan bashirni qaytarish uchun qalbidan chiqqan gapni inkor qilib miyasi bilan o'zicha har xil hiylalar qilib gapiryapti endi yo'q bu payg'ambar emas asli men unaqa demoqchi edim bunaqa demoqchi edim deb o'zini gapini oqlab uni uh, fikrini o'zgartirmoqchi bo'lyapti basirni yani mana shu ma yuqorida aytgan so'zini ma'nosi ba'zan odam qalbidan chiqib turgan sadoni haqni uh, miyasi bilan o'zicha inkor qiladi haqqa ergashmay miyasi bilan o'zicha hiylalar qiladi bu episkop holati ham shunga o'xshadi va rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan yonlarida turdi oxiri qatl bo'ldi janglarda keyin najronliklar najronga qaytib keldi o'shanda bir rohibni oldiga borishgan abu shimr az zabidiy degan rohib u cherkovini tepasida o'tirardi unga aytishdiki tihomidan bir payg'ambar chiqibdi tihomi ya'ni makka vodiylari unga keyin najronni elchilari boribdi u ularga la'natlashishni taklif qilibdi najroniylar unamabdi la'natlashishga ammo bashir ibn moviya bo'lsa o'sha odamni oldiga borib islomga kirib ketibdi yuqoridagi kishi deyilganda de, rohib meni tezda cherkovdan tushiringlar dedi aks holda o'zimni tashlab yuboraman cherkovdan degan odamlar uni cherkovdan tushirishdi keyin bir hadyalar olib rasululloh sallallohu alayhi vassallamni oldiga keldi o'sha rohib ya'ni o'shanda bitta chopon olib kelgan rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ana yani o'sha chopon keyin xulfolar rasulullohdan keyin kiyadigan ya'ni biz mana abbosiylar tarixda gapirdikku mo'g'ullar bogdodga bosib kirganda yo'q qilib yuborishdi no, uni o'sha hasan husayn keyin umaviylar keyin abbosiylar kiyib yurgan xalifalari choponni chopon yo'q bo'lgandan bag'dodda xalifalik ham yiqildi o'sha choponni xullas ana yani shu rohib rasululloh sallallohu alayhi vasallamga najrondan olib kelgan bo'lgan va yani. bir qadah olib kelgandi va bir aso olib kelgandi hadyalar ya'ni shunday qilib rohib bir muddat rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldida turdi vahiyni eshitardi so'ngra qaytib ketdi qavmiga islomga kirish unga taqdir qilinmadi qaytib kelaman deb rasululloh vasallamga va'da berdi lekin taqdir qilmadi unga qaytib kelish rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot etib ketdilar ammo anai episkop abul haris rasululloh sallohu alayhi vasallamni oldiga kelgan va u bilan bir sayidlar oqiblar bo'lgan va qavmining kattalari said oqib boshliqlar ya'ni ular ham rasulullohni oldida turib tushayotgan olloh nozil qilayotgan vahiylarni eshitishgan va keyin e, boshqa episkoplarga ham o'sha vahiylarni yozishgan xullas n rohib rasulullohni xabarlarini bilgan bo'lgan o'tgan kitoblardan shuning uchun tezda meni cherkovdan tushiringlar deb rasululloh oldiga hadyalar bilan keldi lekin bu islom o'ylanib turiladigan narsa emas shuncha haqni bilgandan keyin shuning uchunmi olloh unga nasib qilmadi yurtiga qaytib ketdi iymonga kirmadi maqsad mana shunday qilib najronliylar keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hukmiga taslim bo'lgan islomga kirgani islomga kirdi islomga kirmagani jizyalar soliqlar bilan rasulullohni hukmiga bo'ysunib yurishgan ammo latlashdan qo'rqishdi unda e, halok bo'ladi deyilgan yani. agar lanatlashganda de, hammasi halok bo'ladi chunki mulanadan keyin albatta yolg'onchilar halok bo'ladi endi yuqoridagi narsa episkop bilan bashir yo'lda ketayotgan joyda najronga qaytib ketayotgan joyda bashirni tuyasi yiqitganda episkop unga qarab sen bir payg'ambarni so'kding so'kma dedi o'shandan keyin bashir fikrini o'zgatib rasululloh sallohu alayhi vasallami oldiga qaytib ketib iymon keltirmoqchi bo'ldi ya'n o'shanda episkop uni to'xtatmoqchi bo'lib aytdi senga men bu gapni aytdim iymon keltir deb aytmadim payg'ambarni so'kding degan gapni men aytganimning sababi deyapti arablarga gap yetib bormasin biz uni borib qo'rqqandan unga iymon keltirdik degan gap ya'ni seni iymon keltir deb aytmadim men faqat shunchaki buni so'kma deb aytdim deb uni fikridan qaytarmoqchi bo'ldida u ya'ni lekin u bashir qaytmadi fikridan va rasululloh llahi valama borib iymon keltirdi ho'p keyingisi kitabuhu sallallohu alayhi vasallam ilal usquf abul haris yani, bu ham bir episkoplardan nasorolardi dindorlardan ya'ni abul haris deganiga maktub yozishlari bismillahir rohmani rohiym haris najron va bu ham o'sha najronning usqublari va kahonlaridan bo'lgan kahant ya'ni o'sha dindorlari ularni va rohiblarga dedilar va ularni qo'l ostidagi hammaga ozu ko'pgava rasuliolloh rasulining himoyasi ularga biror bir usqufiyatidan uskuf, o'zgartirilmaydi rohib rohibligidan o'zgartirilmaydi kohin kohinligidan o'zgartirilmaydi va ularni biror huquqi o'zgartirilmaydi va sultoninglari ham o'zgartirilmaydi va o'sha holatlari ham o'zgartirilmaydi alloh rasulining abadiy himoyasi bor ularga modom isloh qilishsa va nasihatgo'y bo'lishsa dedilar g'oyr mubtalin bizulm zulm bilan balolanmagan bo'lishsa va zolim bo'lishmasa dedilar ya'ni ularni rasululloh sallallohu alayhi vasallam islomga kirishga yoki islomga kirmasalar shu jizya berib taslim bo'lishga chaqirganlar ana shunda ularni birontasi mansabidan o'zgartirilmaydi deyaptilar ozqufi o'zqufligida qoladi rohibi rohibligida kohini kohinligida biror huquqi o'zgartirilmaydi sultoni sultonligida qoladi olloh rasulini himoyasi beriladi deganlar modom isloh bo'lissa va degani ya'ni o'zlarini shu xalqiga u yerdagi odamlarga nisbatan zolim bo'lmasa jinoyatchi qilmasa jinoyat qilmasa ana shunda bir zulmga aralashmasa zolim bo'lmasa o'zini mansabida qoladi deganlar mana bu ham aytdik o'sha bir qavm islomga kirsa yoki nizya berishga rozi bo'lsa ularni o'z mansabida qoldirish kerakligiga dalil ho'p keyingi mavzuda bakr ibn voilga maktub yozishlari haqida kelar ekan inshaalloh keyingi darsda shundan davom ettiramiz ollohu alam